Assalomu alaykum. Ushbu darsimizda ham HTML editor to'g'risida gaplashishda davom etamiz. Bugungi darsimizda xudo xolasa HTML editor degan narsalarni brauzerga yuklashni o'rganamiz. Buning uchun birinchi navbatda final deb turib HTML editorda yasab olaylik. Muharrir deyman doimgidek barobar new HTML editor deylik. Buni o'lchamlarini tayin qilib olsak, buning uchun o'tgan darsimizda ham ishlatgandik set prep size degan metod bor. 580 ga aytaylik 350 bo'lsa o'lchamlari. Undan keyin webview klassdan bitta obyekt yasaymiz. Buni nomini browser deb nomlaymiz. Barobar new webview. Undan keyin brauzerimiz ham o'lchamlarini set prep size metodi yordamida berib olamiz. Aytaylik buniki 580 ga 200 bo'lsin deylik. Undan keyin finalda web engine yasayman chunki bu web engine dan hodisaning ichida foydalanmoqchiman. Shuning uchun ham buni ro'parasiga final deb yozyapman. Barobar deymizda brauzerda o'zini get engine degan metodi bor. Shu metoddan foydalanib bitta web engine yasab olamiz. Endigi navbat button yasashga keldi. Button yasash uchun bir necha marta takrorlaganmiz buni. Button deymiz. Tugma barobar new button sarlavhasini bir yo'la konstruktor ishlab berib ketsa bo'laveradi. Sarlavhasiga brauzerga yuklashtirdik. Endi tugmani chertgan vaqtdagi hodisaga kod yozish uchun uni set on action degan metoddan foydalanamiz. Birinchiga barobar buning ichiga new event handler deb yoziladi. Ikki marta enterni bossam netmeans kerakli kodlarni o'zi tashlab beradi avtomatik. Mana shu joyga aytamiz web engine'da load content degan metod bor. Shu joyga muharrirdan kelayotgan narsalarni yuklab qo'ydingiz. Muharrirda get html text degan metoddan kelayotgan narsalar. Kodni asosiy qismi tayyor bo'ldi. Endi uni layoutga joylashtirib, oynaga qo'yib qo'yish qoldi xolos. Vbox yasaylik barobar new vbox. Bir yo'la konstruktor ichiga kontrollarni joylashtirib ketaveramiz. Muharrirda undan keyin tugmani joylashtiraylik. Undan keyin brauzerni joylashtiramiz. Vboxda spacingini ham o'rnatib qo'yaylik. Paddingini ham o'rnatishimiz kerak. Alignmentini ham o'rnatishimiz kerak. Vbox set padding qilib, new insert qilib bir necha marta takrorladik. Yo'ldan bo'lib ketgan bo'lsa kerak sizlarga. Vboxda set spacingiga 10 qiymat bersak. Endi sahnaga epizod joylashtirishimiz kerak. Set scene metodi yordamida bir yo'la mana shu yerda bitta anonim epizod hisob qo'ya qolamiz. Vboxda joylashtiraman. Enini 600, bo'yini aytaylik 500 qilsak. Sahnamizga sarlavha o'rnatamiz. HTML editor namuna. Endi sahnamizni show qilib qo'ysak, dastur ishga tushirgan vaqtimizda oynamiz ko'rinadi. Mana oynamiz ko'rinadi. Tepada HTML editor turibdi. Misol uchun shu yerga sarlavha deb yozaylik. Shu joyga endi matn yozamiz. Undan keyin sarlavhani aytaylik, heading bir qilaylik. Sarlavhani rangini ham o'zgartirishimiz mumkin xohlasak. Undan keyin buni orqa fonini rangini o'zgartirishimiz mumkin zarurat bo'lsa. Matnda o'zini rangini ham o'zgartirishimiz mumkin kerak bo'lsa. Endi shu narsani brauzerga yuklash degan tugmaga bossak, brauzerga mana bizga yuklab beryapti. Bugungi o'rganmoqchi bo'lgan narsamiz shu edi. Asosiy bu o'tgan darsimizni mag'zi shu yerdagi web engine yasab olish kerak ekan. Mana web engine yasash uchun avvalo brauzer yasab, brauzerdan get engine qilish orqali web engine yasalar ekan. Web enginega bu HTML editordagi narsalarni yuklab olish uchun uni get html tekstidan kelayotgan narsani unga load content deb yuklab qo'ysak bo'ldi ekan. Bugungi o'rganmoqchi bo'lgan asosiy narsamiz shundan iborat edi. Shu bilan keyingi darsimizda ko'rishguncha xayr, salomat. Por